Assalomu alaykum, efirda axborot dasturi. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Saudiya Arabistoni podshohligi Haj va Umra ishlari vaziri Tafiq bin Fafson Arabiya boshligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvda musulmon olamining muqaddas ziyoratgohlariga safarlarni tashkil etish borasida o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish, shu jumladan fuqarolarimizning Saudiya Arabistonida bo'lishi bilan bog'liq yanada qulay va shinam sharoitlar yaratish masalalari muhokama qilindi. Uchrashuv avvalida Haj va Umra ishlari vaziri davlatimiz rahbariga ikki muqaddas masjid xodimi Saudiya Arabistoni podshohi Salmon bin Abdulaziz Al Saud va valiyaht mamlakat bosh vaziri Muhammad bin Salmon Al Saudning samimiy salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Saudiya delegatsiyasining ushbu tashrifi joriy yil avgust oyida Saudiya Arabistoniga amalga oshirilgan tarixiy ahamiyatdagi davlat tashrifi davomida oliy darajada erishilgan kelishuvlarning davomi ekani alohida ta'kidlandi. Suhbat chog'ida O'zbekiston fuqarolari uchun yillik haj kvotasini 2 barobar, 24 ming nafargacha, umra kvotasini esa 100 ming nafargacha oshirish yuzasidan kelishuvga erishildi. Shuningdek, savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlik loyihalarini amalga oshirishga ko'mak raqamlashtirish sohasida ilg'or tajribani joriy qilish, saudiyalik turistlarning yurtimizda bo'lishi uchun vizasiz tartib joriy qilinganini hisobga olgan holda, ularning O'zbekistonga safarlarini ko'paytirish, ikki mamlakat yetakchi ilmiy tadqiqot markazlari o'rtasida sheriklik aloqalarini yo'lga qo'yish masalalari ham ko'rib chiqildi. Janob prezident bilan bugungi uchrashuvimiz g'oyat samarali bo'ldi. O'zbekiston prezidentining joriy yil avgust oyida Saudiya Arabistoniga tashrifining ahamiyati haqida suhbatlashdik. Tashrif ikki xalq uchun ham birdek manfaatli bo'ldi. Mamlakatingiz rahbari o'z yondashuvida qiymati 15 milliard dollarlik shartnomalar imzolangani, bu esa investitsiyalarni jalb etish uchun yanada ko'proq imkoniyatlar yaratganini ta'kidladi. Fursatdan foydalanib, Saudiya Arabistoni fuqarolariga mamlakatingizga vizasiz tashrif buyurdi. Urush imkoniyati berilgani uchun O'zbekiston prezidentiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ishonchim komilki, bu qaror mamlakatingizga Saudiyadan sayyohlar oqimini yanada oshiradi. Men o'z navbatida Saudiya Arabistoni o'zbek xalqining haj va umra ziyoratini amalga oshirish uchun barcha zarur sharoitlarni yaratib berishini alohida ta'kidladim. Davlat rahbari bilan uchrashuvda qayd etilganidek, so'nggi 4-5 yil ichida O'zbekistonda katta islohotlar bo'ldi. Barcha yo'nalishlar, xususan infratuzilmalar yangilanmoqda. Investitsiya muhitining mo'tadillashgani bizni eng asosiysi, O'zbekiston xalqining saudiyaliklarga bo'lgan samimiyati cheksiz. Buning uchun janob prezidentga minnatdorchilik bildirdik. Shu bilan birga biz O'zbekiston prezidenti bilan davlatlarimiz o'rtasida havo harakatini kengaytirish masalalarini muhokama qildik. Biz albatta O'zbekistondan hojilarning soni ko'payishi tarafdorimiz. Janob prezidentga O'zbekiston fuqarolari uchun 24 minggacha kvota ajratib berishga tayyorligimizni bildirdik. الكوتا المحددة رسميا هي الآن 24 ألف حاج.